Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan har doim giday. O'zining siz eshitgan u eshitmagan tortishuvlarga boy tarixiy ma'lumotlaringizni siz sevgan ardog'ingizdagi kanal to'lfa odam. Bilamiz, Iosif Stalinning vafotidan keyin uning kelib chiqishi va oilasi haqida bir qancha ma'lumotlar ovoza qilingan. Sevgan kanalingiz to'lfa odamning hozirgi sondagi roligi orqali biz sizning e'tiboringizga xuddi shu Iosif Stalinning oilasi va kelib chiqishi bilan bog'liq bo'lgan bir-birini takrorlamaydigan tarixiy ma'lumotlarni taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling. YouTube orqali o'zingizni qiziqtirgan turli sohalarga oid mavzudagi ma'lumotlarni doimo kuzatib borishni istaysizmi? U holda biz sizga o'z faoliyatini aynan siz istagan yo'nalishda omadli davom ettirib kelayotgan Universal Baza kanalini taklif qilamiz. Mazkur kanalda siz nafaqat turli mavzudagi, balki eng yangi ko'ngilochar videolarni ham tomosha qilib borish imkoniga ega bo'lasiz. Kanalga obuna bo'ling, kanal manzilini rolik ostida qoldiramiz. Tarix guvohki, qaysidir davlat rahbari vafot etmasin, u bu olamni tark etib bo'lgandan so'ng o'sha rahbarning o'tmishi qoralanadi. Garchi uning o'zi g'oyat oqil va donolik bilan davlatni boshqargan bo'lsa-da, u jallodga, qassobga, shuningdek qonxo'r diktatorga ayrim tarixchilar tomonidan aylantiriladi. Bunga yaqqol misol sifatida Saddam Hussein va Muammar Qaddafiylarni aytishimiz mumkin. Bilamiz, so'zimizga 100% qo'shilasiz. Bu shaxslarning hukmronligida bosgan izlarini o'pgan kishilar bugungi kunda ularni diktatorlikda ayblab, qator davlatlar mukofotlarini qo'lga kiritmoqda. Iosif Stalin ham yuqoridagi shaxslar singari bo'lmasa-da, vafot etgandan so'ng kelib chiqishi borasida umuman aqlga sig'mas ma'lumotlarga ko'mib tashlangan. Endi har doimgiday faktlarga yuzlanamiz. Iosif Jugashvili, ya'ni Stalin, 1878-yilning 18-dekabr kuni Rossiya imperiyasining Tiflis guberniyasi tarkibidagi Goriy shahrida tavallud topgan. Uning onasi Yekaterina Jugashvili 1877-yilda, ya'ni homilador bo'lgan paytda Goriy shahridagi badavlat savdogar Yakov Egnatashvili xonadonida kir yuvuvchi bo'lib ishlagan. Stalinning otasi deya qayd qilinadigan Vissarion Jugashvili esa, shu joyga diqqat qiling, bu paytda Tiflisda poyabzal fabrikasida ishlagan. Ingliz tarixchisi Simon Sebag Montefiore 2014-yilda 5000 nusxada chop qilingan Yosh Stalin kitobida yozishiga qaraganda, Stalinning onasi qo'shnilariga xo'jayini Yakov Egnatashvilining uyidan kelgandan keyin har doim janob Egnatashvili bizning oilamizni mustahkamlashda hamisha bizga yordam beradi degan gaplarni takror va takror aytarkan, bundan shunday xulosaga kelish mumkinki, Iosif Stalinning otasi hujjatda qayd qilinganday Vissarion Jugashvili emas, balki uning onasiga ish bergan Yakov Egnatashvili ham bo'lishi mumkin. Yana shunisi ham borki, yosh Stalinning deyarli butun yoshligi o'sha badavlat savdogar Egnatashvilining uyida o'tgan. Savdogarning o'g'li ham bo'lib, Aleksandr Egnatashvili 1887-yilda tavallud topadi. Endi mavzuning davomi undan-da qiziq. Savdogar Egnatashvilining o'g'li Aleksandr Gruziyada maktabni tugatib Moskvaga yo'l oladi. U aslida kurashchi bo'lib, Moskvada bir qancha musobaqalarda birinchi o'rinni olgandan so'ng sirkda ishlashni boshlaydi. Biroq otasi savdogar Yakov o'g'lining sirkda tomosha ko'rsatishini xohlamay, o'g'liga vino savdosi bilan shug'ullanishi uchun juda katta miqdorda pul jo'natadi. Aleksandr bo'lsa, ona vatani Gruziya Tiflisga qaytib, u yerda restoran ochadi. 1920-yilda u yangi iqtisodiy siyosat boshlanganda boshqa mulkdorlar qatorida qamaladi. Eng qizig'i shuki, uni qamoqdan shaxsan Iosif Stalinning o'zi chiqarib olib, Sovet Ittifoqi Markaziy Ijroiya Qo'mitasi dam olish uyi xo'jaligi boshlig'i etib tayinlaydi. 1932-1934-yillarda Qrimda Sovet Ittifoqi Oliy Soveti dam olish uylari boshlig'i lavozimida muvaffaqiyatli faoliyat olib borgan Aleksandr Egnatashvili 1940-yilda, tasavvur qiling, NKVDning 1-bo'limi boshlig'i lavozimiga ko'tariladi. Xuddi shu yili, aniq sanalarda 1940-yilning 26-aprel kuni Iosif Stalinning shaxsan o'zi Aleksandr Egnatashvilini Qizil bayroq ordeni bilan mukofotlaydi.
Undan keyin Yosef Stalin otasi bir kishi bo'lishi mumkin deya taxmin qilinayotgan taxminiy ukasi Aleksandr Egnatashvilini Kreml oshxonasiga xo'jalik boshlig'i qilib ishga oladi. Bu paytda u xalq otasiga beriladigan har bir taomni shaxsan o'zi tatib ko'rib, keyin uni Stalin dasturxoniga olib borishga odatlanadi. Bu bilan taxminiy akasini zaharlanishdan ham saqlab turadi. 1945-yilning 4-fevralidan 11-fevraliga qadar Amerika Qo'shma Shtatlari, Buyuk Britaniya va Sovet Ittifoqi hukumatı rahbarlari ishtirokida bo'lib o'tgan Yalta konferensiyasida mehmonlar oldiga tortiladigan har bir taomni shaxsan Aleksandr Egnatashvili tanlagan. Tushunadigan qilib aytganda, mazkur konferensiya ishtirokchilari taomnomasini Egnatashvili tuzgan va u mehmonlarga manzur bo'lgan. Shu boisdan Stalin Aleksandr Egnatashvilini Yalta konferensiyasini muvaffaqiyatli tashkil qilgani uchun o'sha 1945-yilning 24-fevral kuni Kutuzov nomidagi 1-darajali orden bilan taqdirlagan. Oradan ko'p o'tmay, nima uchunligi haqida hech qayerda aniq ma'lumot berilmagan Stalin Aleksandr Egnatashviliga e'tibor bering. Harbiylarning eng oliy unvonlaridan biri general-leytenant unvonini bergan. 1945-yilning 12-may kuni esa yana o'sha Aleksandr Egnatashvili nimagadir Sovet Ittifoqidagi oliy ordenlardan biri hisoblangan va faqat jangda jasorat ko'rsatgan kishilarga beriladigan Qizil Yulduz ordeni bilan taqdirlangan. Vaholanki Aleksandr Egnatashvili Kreml oshxonasiyu yangi tashkil qilingan Davlat xavfsizlik xalq komissariyati binosidan tashqariga chiqqan emas. Aleksandr Egnatashvili 1948-yilning 31-dekabr kuni Moskvada vafot etadi. Uni shaxsan Stalinning buyrug'iga binoan tug'ilib o'sgan shahri Goriy shahrida katta dabdaba bilan qahramonlar singari dafn qilishganini eslatgan holda mavzuga xotima yasaymiz. Ishonamizki, rolik orqali siz uchun faqat yangi ma'lumotlar taqdim qila oldik. Turfa olamda qoling. Siz bilmagan, biroq bilishni istagan ma'lumotlar hali oldinda.